o'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining o'zini tanishtirmagan rasmiysi ozodlik bilan suhbatda mi sakkiz t rusumidagi vertolyotlar sotuvga qo'yilganini tasdiqladi продается два вертолета ми восемь t и 10 двателе v 2 117 семнадцать от этих вертолетов mi 8 t rusumidagi ikkita vertolyot va ularga mo'ljallangan o'nta tv 2 117 yuz o'n yetti ag dvigatel sotilyapti o'zbekiston hududida ularni ekspluatatsiya qilishga ehtiyoj bo'lmagani sababli sotilyapti dedi suhbatdosh o'zbekiston havo yo'llari rasmiysi mi -S -S t vertolyoti qancha pulga sotilishi va uni kimlar xarid qilishi mumkinligi haqida ma'lumot bera olmasligini aytdi unga ko'ra o'zbekiston fuqarolik aviatsiyasi o'z ixtiyorida bo'lgan oxirgi ikkita mi t vertolyotini sotmoqda o'zbekiston havo yo'llari milliy aviakompaniyasining rasmiy saytida ekspluatatsiya qilinadigan havo kemalarini unifikatsiya qilish ya'ni turini kamaytirish ularning sonini va rusumini optimallashtirish maqsadida shuningdek milliy aviakompaniyaning samarasiz xarajatlarini qisqartirish uchun mi sakkizt vertolyotlari va dvigatellari sotilayotgani bildirilgan rossiyada chiqadigan ежедневный jurnal nashrining harbiy sharhlovchisi aleksandr golts ozodlik bilan suhbatda mi sakkiz t vertolyotlari eskirgani va uni ta'mirlash qimmatga tushayotgani bois o'zbekiston havo yo'llari undan voz kechishga qaror qilgan deya taxmin qildi это транспортные вертолyеты они могут исп... быть использованы в любых целях для перевозки людей грузов и так далее bu yuk tashuvchi vertolyot undan odamlar va yuk tashishda foydalanish mumkin bu ancha eskirib qolgan vertolyot uni bir ming to'qqiz yuz oltmishinchi yillar o'rtalarida ishlab chiqara boshlashgan rossiya yaqin orada o'zbekistonga yangi vertolyotlar yetkazib berganini eslay olmayman shu sababli bu vertolyotlar resurslari tugagan bo'lishi mumkin bu juda eski vertolyot va uni ta'mirlash qimmatga tushadi shuning uchun aviakompaniya ularni sotishga qaror qilgan dedi rossiyalik tahlilchi ma'lumotlarga ko'ra sovet ittifoqining harbiy havo kuchlari bir ming to'qqiz yuz oltmish sakkizinchi yildan boshlab ikki dvigatelli mi sakkiz t rusumidagi vertolyotlar bilan qurollantirila boshlangan o'sha vaqtdan boshlab sssr hududida birorta yirik harbiy tadbir mi sakkiz t vertolyoti ishtirokisiz o'tmagan afg'onistondagi urushda ham sovet qo'shinlari mi sakkiz t vertolyotidan keng foydalangan mi t vertolyoti sovet ittifoqida eng ko'p ishlab chiqarilgan vertolyotlardan biri hisoblanadi e, sssr ikki ming sakkiz yuz dona mi t rusumidagi vertolyotni dunyoning qirqdan ortiq davlatiga eksport qilgan o'tgan oyda o'zbekiston o'ziga qarashli rossiyada ishlab chiqarilgan o'n oltita mi sakkiz va o'n oltita mi yigirma to'rt rusumidagi harbiy vertalyotlarni modernizatsiya qilishni rejalayotgani xabar qilingan edi itartas axborot agentligiga ko'ra zamonaviy tungi ko'rish vositalari o'rnatishni ham nazarda tutgan modernizatsiya loyihasini uzrosavia o'zbekiston rossiya qo'shma korxonasi amalga oshirishi rejalangan